Keldingiz. Ketyaptimi? Qo'yyaptimi? Qayerdan keldingiz? Samarqanddan. Samarqand. Hozir qanday? Hozir qanaqa bo'lyapsiz? Yaxshi. Ismingiz nima? Sharbat. Sharbat? Qanday bo'lyapsiz? Ha? Chiqib ketyapti. Chiqib ketyaptimi? Havo kiradi og'zimga. Havo chiqmasa og'riydi. Hozir qanday bo'ldi? Yaxshimi? Aniqmi? Aniq. Rost aytyapsizmi? Yengillashyapsizmi? Aylanib ketasiz. Nima deysiz? Chap qo'lim bilan chapdim, uncha yaxshi sezildi. Ha? Hozir og'rig'im yo'q. Bormidi? Hozir. Jim o'tiribdi hozir. Yaxshi. Qayerdan keldingiz? Qirg'iziston. Qirg'iziston. Alloh. Shu yuzim oyog'im pastgacha tortib qiynayapti, yurmay qolyapman. Shu ko'zimda, ko'zim og'rib ko'rmay qolyapti. Hozir og'riq bormi? Bor og'rig'i. Qaysi bog'liq tomon ushlagani qiynab qo'yapti. Yo'qoldim. Hozir bormi dori? Ha? Yaxshi, yaxshi. Ko'zam ochildimi? Qirg'iziston qayerdansiz? O'sh, O'sh, Qirg'izistonliklar O'sh. Qayerda? Og'riqlaringiz qo'yyaptimi? Qizyapti. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi.